Vau, ta'mini zo'r tanlabman lekin, borku, mana bu ta'mi. Засыпаем лед, энергетик за 10 бар. Xohlasa energetika. Birinchi sinab ko'rsanglar, keyin biz ham sinab ko'ramiz. Bitta o'zim ham sinab ko'rishga qaror qildim. Mana shuni olamiz. Всё. Mana shu ikkalasini. Aka cho'zib berdi. Buni bo'lib soldingizmi? Birinchi manga yordam qilib, keyin buni solib, Примерно bor, yana. Shotlarga kelish kerak, shundan keyin bu ortga bo'ldi, всё. Xullas. Okay, thank you. Mana shu. Bitta mana shuni o'zi, mana bitta yogurt, bitta ichiga ta'm qo'shilgan va sizlar bilan birga ichib ko'ramiz. Wow, ta'mini zo'r tanlabman lekin, borku, mana bu ta'mi. Tailandga kelganmiz. Shunga qadar ikki xilda свет da boshqacha qilsa chiroyli chiqar ekan. Taxminan 20 ming so'mga aylandi mana shuni o'zi. Siznikichi? 50 53 batda. 53 bo'ldi. Qancha? 20 ming so'm, 20 ming so'mga, 20 mingga. Narxi zo'rda. Boshim как bizada boru, ana Seulmundagi milk tea boru. Ha. O'shani ta'mi, bubble tea'ni ta'mi. Shunaqa. Lekin mazasi bubble tea'dan zo'r ekan. Zo'r. Zo'r ta'mi.